mamlakat shimolidagi qaqrab yotgan hududlarni serhosil yerga aylantirish jarayoni. Bu kanal Kaldor tumanidan Anxoy tumanigacha 285 chaqirimga cho'ziladi. U qurg'oqchilikdan o'ta aziyat chekayotgan yerlarga juda zarur bo'lgan suv keltirishi kutilmoqda. 70 yoshli Hoji Rajabning butun umri Oqcha tumanining 8 ko'lida o'tgan. Aksariyat boshqa afg'onistonliklar singari tirikchiligi faqat ekinchilik orqasidan. Yerini sug'orish uchun esa asosan bahorgi yomg'irlarga qarab qolgan. Mana mantiqa chiqqan mantiqa qavmi soqqa keldi aytdim. Bunga qarang, buni matalar boqaran daraxtlar qurib ketgan, sohatil suv yo'q. Bexmana qarang, ular daraxtlar oppoqgina qilib qolgan qurib. Ana inshaalloh bir suv keltak, bir chetak daraxt maraq to'yg'ani bilmay yaxshi bo'lsa edi, bildiram duo qilamiz ki, maqsad kanal kelsa. Yaxshimisiz, Rajab Bahar? Bu yerdagi dehqonlar yangi kanal sabab yerlarning katta qismini qo'ldan boy berganlar. Lekin bu ham ularning umidlarini so'ndira olmagan. Qanday qaptamiz yotibdi, qarang bolasi deb o'ltibdi. Inshaalloh umid qilaman, shu kanal kelsa, vaqtda biz yashab 10 yil ketib 5 yil qolsam bo'ladi. Shu 5 yil va 10 yil umoyatim bilan shu har vaqtlashda kechyapman, mana suv oparayman bo'lib to'xtay. Tushunmagan kelmaydi. Nima kelmaydi tushingizga? Yeshilmadi kanal kelar, yot kelar, biroqim bo'ladi. Qo'shtepa kanali Afg'onistondagi eng yirik suv loyihalaridan biri hisoblanadi. Amudaryodan suv keltirish g'oyasi yarim asrdan ko'proq vaqt oldin tug'ilgan. Ammo mamlakatda o'nlab yillar davom etgan urush va ichki nizolar tufayli bu ish hech qachon amalga oshmadi. Yarim milliard dollarlik loyihani amalga oshirish ishlari jadal ketmoqda. Taliban avvallari bu kabi qurilish jarayonlariga to'sqinlik qilgan. Endi esa ushbu tarixiy loyihani amalga oshirish orqali o'ziga nom qozonmoqchi. Bu yirik Qo'shtepa kanalining boshlanish nuqtasi. Bu tomonda Tojikiston, uning yonida esa O'zbekiston. Orada Amudaryo. Hozirgacha Amudaryodan suv Qo'shtepa kanaliga qo'yib yuborilmagan. Lekin O'zbekiston va Tojikiston esa Qo'shtepa kanali mantiqadagi suv muvozanatini buzadi deb xavotir bildirmoqda. Afg'on muhandislari yangi kanal yarim million hektardan ortiq qurg'oqchil yerni sug'orishga yetadigan suv keltirishiga umid qilishar ekan, hech qanday xavotirga o'rin yo'qligini aytishadi. Nazar shaxsiy xodim hech zarari bo'yicha yoki mening shaxsiy fikrimcha, bu bizning qo'shnilarimizga, qo'shni davlatlarga va Amudaryodan foydalanayotganlarga salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. Bu suvni kamaytirmaydi yoki boshqalarni xavf ostiga qo'ymaydi. Bu kanal orqali biz faqat kerak bo'lgan suvni olamiz. Afg'oniston tomoni halicha Amudaryodan suv olishni boshlamagan. Ammo daryo yaqinidan chiquvchi yer osti suvlari allaqachon kanalning bir qismini to'ldirgan. Kanaldan oqayotgan yer osti suvlar esa dehqonlarning qaqrab yotgan dalalariga qayta jon baxsh etgan. U mahalliy dehqonlarning yerlari va hayotlarini o'zgartirishga ham ulgurgan. Bundagi planimiz mana shuki berib, mana shu daraxt ekamiz. Yo tut, yo zardoli shu daraxt ekamiz, obod qilamiz. Mana shu bo'y joylab ko'chib kelib o'tiramiz yerga degan. Planimiz shu planga biz aytdik, mana shu yerdan daraxt shera shu nimadagi rastajiga sarak bera sarak bo'lsa, tamom yeri joyda yeri joylaymiz dedik. Nima uchun? Endi bu yerda rohat suv bor degan. Suv bo'lsa kishi qorimiz yeri, tamom tarqari o'zini ekamiz. Bu mantiqa allaqachon suv taqchilligidan azob chekadi. Markaziy Osiyo davlatlari Talibonni suv manbalaridan birgalikda oqilona foydalanishga bosh qo'shishga undashmoqda. Dengizga chiqa olmagan, iqtisodi zaif bir davlatda yangi kanal ummonga bir tomchidek gap bo'lishi mumkin. Ammo hali hancha bor esa-da, tezroq suv kelishini intiqlik bilan kutayotgan Hoji Rajabga o'xshagan dehqonlar uchun bu hayotlarni o'nglashining bir imkoniyati.